Assalamu alaykum. Men Anatil O'smirlar televiziyasining kichik muxbiri shahridan. Men hozir Avstraliyaning Adelaide shahridan xabar beryapman. Bugun Adelaide'da 10-qitimliq futbol musobaqasi o'tkazilyapti. Bu musobaqaga Avstraliyaning Melbourne va Sydney shahridan kelgan akalarimiz qatnashdi va sohibxon taraf biz bo'ldik. Bu musobaqa har yili 12-oy ta'til mezgilida o'tkazildi. Bugun bu musobaqada bizning Uyg'ur tili maktabimizdagi kichik azmatlarimiz, ya'ni mening aka-uka saboqdoshlarimga qatnashib, o'zining top mahoratini musobaqaga kelgan ota-onalarga va ko'rganlarga ko'rsatmoqchi. Hammanglarga rahmat. Amsi diqqatlar musobaqaning naq maydon ko'rinishida bo'lsin. Tepe biraz ayak tepe.